Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz va Xitoybek UPS Telegram kanal obunachilari. Navbatdagi UPSimiz o'z egasiga jo'nab ketyapti. Kafolat qog'ozlarini yozib berdik. Mana UPS Innovator chistiy sinus 12 volt 1000 wattli 3 million so'm chiqqan. Sizlarga narxini so'rash uchun narxini aytib ketaman. 1 yil kafolati bor. Xo'p, bu videoni birinchi ko'rgan odam bo'lsa, bu nima ekan degan savolni berishlari mumkin. Bu UPSimiz do'stlar, endi svetdan muammo bo'lishi mumkin qishlarda. Shuning uchun UPS tayyorlaganmiz, ya'ni to'yga tiqib qo'yasiz. Svet o'chadigan bo'lsa, akkumulyatorni olib beradi, svet yonidan bo'lsa, avtomatik tarzda tarmoqni olib beradi. Ya'ni uyingizda svet xullas o'chmaydi, do'stlar, mana. UPS oddiy rozetkasi bor. Buni ko'pchilik birinchi ko'rgan odam sizga savol beradi, shuncha aytibman. UPS to'yga tiqib qo'yasiz, sistemachingizni ulab qo'yasiz, svet o'chadigan bo'lsa, akkumulyatorni olib beradi mana. Akkumulyatorni. Agar svet keladigan bo'lsa, tarmoqni olib beradi. O'zi oldida oldin monitorda hamma ma'lumot ko'rsatadi, ya'ni bizda xudo xohlasa kachisini pul tayinlanyapti. Xitoylik UPS ana akkumulyatorda qancha kuchlanishi bor, qancha zaryad olyapti, qancha kuchlanish chiqaryapti, hamma ma'lumot bu ekranchada beradi. Himoya tizimlari kuchli, ya'ni mobodo bizda bo'ladiki pilta milta abagrivatil zamikana pamikana olib ketadi, o'shaqalarni ham do'stlar qamramaydi. Mana zamikat qilamiz, oddiysini tiqib turib mana zashitalari kuchli, ya'ni sразу o'chirib qo'yadi o'zi avtomatik tarzda, ya'ni himoya tizimlari o'zimizning sharoitga moslangan, chunki bizda bilasizlar, hali Xitoy internetlar ko'pincha abagrivatil pilta milta tiqib olsa nima deydi, zamikani olib kuyib qoladi. Bu apparatimiz nima deydi, ishdan chiqmaydi, ishlayveradi, mana yana yonaveradi. Zashita kuchli bu apparatimizda. Hozir mana kafolat qog'ozlarini yozib qo'ydim. Bu invertorimiz haqida to'liqroq ma'lumotda Xitoybek UPS Innovator Telegram kanalimizda bor. Zakaz berishlari mumkin. Hozirda do'stlar 1 kilovatligini podzakaz tayyorlayapti. Sal to'liq ishga tushganimiz yo'q. Endi sekin podzakaz bitta-bitta tayyorlab chiqaryapmiz. Zakaz berishlari mumkin. Zakazga tayyorlab, ishlab chiqarishni boshla. Xudo xohlasa 1-2 oylardan keyin kilovat kattalari ham chiqadi. Yana bu yerda mana 500 vattdan g'idita 3 kilovatgacha, 3 kilovatdan keyin yana kattasini ishlab chiqarishga harakat qilamiz. Hozirda qolipimiz o'sha 1 kilovatga chiqqan, 1 kilovatlik tayyorlayapmiz. Chistiy sinus. Do'stlar, sinusni vazifasini tushuntirib o'tib qo'yaman. Ya'ni sinusimiz do'stlar ko'proq katyol tizimlarida motorlar bilan ishlaganda motorlarni kuydirmasdan miyaxki, ya'ni akkumulyatordan ekonom sarfini ishlab beradi. Ya'ni ekonom tarzda akkumulyatorni o'ldirib qo'ymaydi, ko'proqqa yetkazib beradi. Ya'ni chistiy sinus xuddi tarmoq bilan bir xilda to'k ishlab chiqarib beradi. Ya'ni ko'p Xitoy invertorlarda bunaqa chistiy sinus bo'lmaydi. Sinusimiz miyaxki to'k bo'ladi. Ya'ni maza qilib, xullas o'zimiz xonamdan ishlataman. O'zim yoqadi shuni. Invertor yasaganimiz. Xudo xohlasa, inshaalloh deymiz, sizlarga kachisini tarzda UPS'lar yasab berishga harakat qilamiz, do'stlar. Mana hozirgi bu UPS'imiz o'z egasiga yo'l olyapti. Ya'ni ikkinchi invertorimiz egasiga yo'l olyapti. Qolgan ma'lumotlarni Telegram kanalimizdan yoki Xitoybek YouTube kanalimizdan olishlaringiz mumkin. Sizlar bilan Xitoybek bo'ldi. Hozircha xayr demayman. Tez orada yana Xitoybek kuzatuvlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, do'stlar, UPS'ni har xil kilovatlarni chiqarib reklamalarga qo'yamiz. Shuni sizlar tezda xabardor bo'lasizlar. Ya'ni pastda qizil tugmacha bor. Shu qizil tugmachani bosinglar, likeni bosinglar va kommentariyaga o'zlaringiz chiroyli fikr yozishni unutmanglar. Telegram kanalimiz Xitoybek UPS'ga o'tib obuna bo'lib beringlar, chunki invertorning narxlarini o'sha yerga qo'yib boramiz, do'stlar. Hozircha xayr, sog' salomat bo'linglar.